Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. Quvadan kelgan akalarimiz uchun optim narxlarda 7 ot kuchli original texnomata blogimizni sotdik. Mana ishlatib, tekshirib, yurg'izib ko'rishyapti. Narxini 4 million so'mdan qilib beryapmiz akalar. Kesalarni bemalol ishlatib, tekshirib, yurg'izib beramiz. Bemalol minib ko'rasizlar va akalarimizga bonus sifatida mata blog sotib olishganliklari uchun kanalimizga like'larni bosib, xo'p, kommentariyalarga kirib, omad deb yozib kelishganlari uchun hozir do'konimizga shunday kirishadi, barabanda aylantirishadi. Bu barabanimizni ichida akalarimizga nima tushsa ham, shurpa yurishadimi, balgarga para tushadimi, drellar, dazmollar, matablog uchun zapchaslar, qanaqa turdagi instrument tushsa ham, shu akalarimiz uchun mutlaqo tekinga bera olamiz. Siz ham tekinga mana shu yerda turgan instrumentlardan yutib olmoqchi bo'lsangiz, shu videoga bitta like bosing va kommentariyaga kirib, omad deb yozing va agroservis do'koniga kelib, istalgan turdagi matablogni xarid qiling va barabanda aylantirib, qanaqa sovg'a tushsa ham mutlaqo tekinga yutib olib keting. Hozir akalarimiz kiradi, barabanda aylantirishadi. Nima tushsa ham akalar tekinga beramiz. Qani ko'ramiz akalar. Mana akalarimiz kirishdi, endi barabanda aylantirishadi. Nima sovg'a tushsa ham mutlaqo tekinga beramiz. Ketdi aka o'zi. Qattiq aylantiraveramiz. Mana akalar ko'rishinglar mumkin. Barabanimiz aylanyapti. Nima sovg'a tushar ekan? Nima sovg'a tushsa ham mutlaqo tekinga beramiz. Agroservis do'konidan istalgan turdagi matablogni xarid qilasiz va baraba aylantirib ko'rib turgan shuncha sovg'alaringizdan birini yutib olish imkoniyati sizlarda mavjud bo'ladi. Xo'p. Mana ko'rishingiz mumkin. Kulish nabor. Svarchnaya apparatga kaska yutib olishdi akalar. Xo'p. Ko'rishingiz mumkin, svarka apparatini kaska yutib olishdi.